O'zbekistonda joriy yilning 1-martidan boshlab yangi yo'l harakati qoidalari amalga kiritildi. Mahalliy nashrlarning yozishicha, yangi qoidalarda fuqarolik majburiyatini sug'urta qildirmagan haydovchilarga avtomobil boshqarish taqiqlanadi. Har bir haydovchi majburiy sug'urtadan o'tishi shart bo'ladi. O'zbekistonda fuqarolik majburiyatini sug'urta qilish 2008-yilda joriy etilgan edi. Yangi yo'l qoidasida bu masala yanada mustahkamlangan. Toshkentlik jurnalist Abdurahmon Tashanov 10 yillik haydovchilik stajiga ega. U shu kungacha O'zbekistonda fuqarolik majburiyatini sug'urta qildirgan haydovchilar bundan hech qanday naf ko'rmaganini aytdi. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, birinchi navbatda fuqarolik javobgarligini polisni to'lashda haydovchini tajribasi inobatga olinadi. Masalan, meni 10 yildan ortiq tajribam bor. Shu kunda polisni men 28 ming 30 ming so'm atrofida sotib olaman. Hali tajribasi bo'lmagan haydovchilik guvohnomasini endi olgan shaxslar puli ko'proq bo'ladi, ya'ni 100 ming so'mdan ortiq bo'ladi. Endi O'zbekistonda faqat bu haydovchilik bilan bog'liq emas, umuman sug'urta bozorida juda katta muammolar bor. O'zbekistonda sug'urta siyosati juda qoloq bir sohalardan bitta hisoblanadi. Shuning uchun hozirgacha men sug'urta idorasiga rahmat, mana shu mashinamni sug'urta qilib berdi, yoki uyimni sug'urta qilib berdi, yoki mana uyimni tomini uchirib ketishdi, o'shani olib kelib qoplab berdi sug'urtachilar degan gapni eshitganim yo'q. Dedi Abdurahmon Tashanov. Suhbatdoshimizning aytishicha, sug'urta shirkatlari sug'urta pullarini to'lash masalasida ko'proq nufuzli, obro'li yoki ta'sirli shaxslarga ijobiy yondashadi. Biroq oddiy haydovchilar sug'urta pullarini undira olmay, sarson bo'lib yuraveradilar. Ammo Toshkentdagi sug'urta shirkatlaridan birining ismini aytmagan rasmiysi bu gaplarni inkor qildi. Unga ko'ra, fuqarolik majburiyatini sug'urta qildirgan har bir haydovchiga, agar u baxtsiz hodisaga yo'l qilsa, 3000 dollargacha bo'lgan miqdorda sug'urta puli to'lab beriladi. Mana qarang, bu o'zi sug'urta turi sizni javobgarligingiz uchinchi shaxs oldida, ya'ni siz tomonidan boshqarilayotgan avtotransport vositasi boshqa avtotransport vositasiga yetkazilgan zarari, ya'ni 3000 dollar javobgarlik olib borsa, siz tomonidan yetkazilgan zarari 1050 dollargacha to'lab beramiz. Bu agar mol-mulkiga yetkazilgan bo'lsa. Qolgan 1950 dollar uni hayoti, sog'lig'iga ketgan zararlarni qoplab beramiz. Misol uchun o'sha DTP bo'ldi. DTPda uni oyog'i yo'q bo'lsa, bu joyi shikastlangan, lat yegan bo'lsa, o'sha bo'yicha to'lov amalga oshiriladi. Endi unisiga gay zaključeniye beradi. Suddan rishenie chiqqandan keyin, xudo ko'rsatmas, aybdor deb topilsangiz, o'sha rishenieni olib kelib bersiz, to'lov bo'limiz ko'rib chiqib 15 kun muddat ichida to'lov amalga oshiriladi. Dedi Toshkentdagi sug'urta shirkatlaridan birining ismini aytmagan rasmiysi. Ayni paytda yangi qoidalar amalga kiritilishi munosabati bilan haydovchilar fosfor yugurtirilgan jilet, dori quti, o't o'chirish balonchasi kabi bir qator buyumlarni sotib olish majburiyatiga ham ega bo'ldi. Abdurahmon Tashanovning aytishicha, buning uchun u o'rtacha miqdorda 80 ming so'm pul sarflagan. Yangi sotib olish kerak bo'lgan jihozlarni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, men o'zim bir 80 ming so'm atrofida jihozlar sotib olishimga to'g'ri keldi. Bu o'sha o't o'chiruvchi balon, dori quti, albatta endi haligi tibbiy nimalari bilan birgalikda keyin o'sha stopnik yo'l belgisi hamda egningizga kiyadigan, qorong'ida kiyadigan pasportli jilet. Buni hammasi bo'lib o'sha 80 ming, 85 ming atrofida tushadi. Endi meni olgan narsalarim o'rtacha aholi bob, uni albatta qimmatroqlari ham bor. Falokat, ofat, kulfatlardan qo'rqadigan odam bir yaxshisini olaman desa, albatta bu xarajatlar miqdori dedi Abdurahmon Tashanov. Farg'onalik haydovchi Kamoliddin aka ham yangi yo'l qoidalariga avtomashinasini moslashtirish uchun 80 ming so'm sarflaganini aytdi. Unga ko'ra, hozircha Farg'onada yo'l avtomobil nazorati xodimlari yangi qoidalarga amal qilishni qat'iy talab qilmayapti. Haydovchilar yangi yo'l qoidalariga moslashib olishi uchun bir oz vaqt berilgan. 1-martdagi nimadan 15 ming o'sha nima olish jilet. Endi bu oldingi nimalarda joriy etilgan nimalar bo'yicha o'sha majburiy sug'urta bor. U 28 ming, 70-80 mingga tushdi. Ko'chalarda qanday holat? GAIlar tekshirishni boshladimi? Nima bo'ldi? Yo'q, hali bu qator joriy bo'lgan yo'q. O'sha oldingi nimalargacha tezlik nimalar bilan nima qilishyapti? Faqat nima yo'q, tekshiruvlar yo'q.
dedi Kamoliddin akam. Birinchi martdan kuchga kirgan yangi qoidalarda avtomashinalarning old qismiga tele va video monitorlarni o'rnatish, ularni tomosha qilish, avtomashina boshqarayotgan paytda haydovchilarga telefon orqali gaplashish ham taqiqlangan. Bundan tashqari avtoyo'lni kesib o'tayotgan piyodalarga ham mobil telefonlar orqali gaplashish taqiqlanadi. Haydovchilarga mashinalarga navigator va video registratorlarni o'rnatishga ruxsat berilgan. Yangi qoidalarga ko'ra mototsikl va moped haydovchilari uchlar kunduz kuni ham chiroqlarni yoqib yurishi lozim bo'ladi. Elmurod Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi.